Barcha professional sport turlari ichida UFC oktagonidan qadrliroq yo'qdir. Kimki kanvasga ko'tarilar ekan, taqdirini o'z qo'liga oladi. G'oliblik har kimga nasib qilishi mumkin va g'oliblik bu hamma narsadan ustundir. Salom UFC fanatlari, UFC va MMA olamining eng so'nggi va eng qiziqarli xabar va lavhalarini sizlarga yetkazishda davom etar ekanmiz. Yangi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya yozuviga bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang va faqat videolarimiz yoqqandagina munosib baho bering. Do'stlar, bugungi dasturimizda ham UFC va MMA olamining so'nggi yangiliklari haqida gaplashib o'tamiz va bilasiz, hech narsa shunchaki bo'lib qolmaydi. Agar malol kelmasa, mehnatlarimizga bir dona like bilan munosib baho bering. Kuni kecha bo'lib o'tgan Amerikaning Nevada shtati Las Vegas shahrida UFC ESPN 12 musobaqasining asosiy kardini g'olibi Dustin Poirier haqida sport sharhlovchisi Ariel Helva o'z Twitter sahifasida keyingi so'zlarni yozib qoldirgan. Dustin Poirier va Tony Ferguson jangi bo'lsa kim yo'q deydi. Ya'ni bu ikki sportchini jang qilishini kimlar ko'rishni istaydi degan ma'noda xabar qoldirgan va bunga javoban Dustin Poirier "Hey, dam olishga berasanmi aka?" deb javob qaytargan. UFC ning yengil vazn mutlaq chempioni Habib Nurmagomedov Dustin Poirierni g'alaba bilan tabriklagan va o'z o'rnida Dustin Poirier ham "Rahmat, chemp" deb javob bergan. Hozirda o'rta vazn mutlaq UFC chempioni Kamaru Usman yengil vazn vaqtinchalik chempioni Justin Gaethje bilan asosiy sparring hamkori sifatida foydalanib, Gilbert Burnesga qarshi kamarni himoya qilishga tayyorgarlik ko'rishda davom etmoqda. Justinning so'zlariga ko'ra, Usman haqiqiy qotilga o'xshaydi va hozirda bitta zalda va bir murabbiy qo'l ostida mashg'ulotlarni olib borishayotganligidan xursandligi va ikki sportchi xursandchilik qilayotganliklarini o'z Instagram sahifasida yozib qoldirgan. Do'stlar, ma'lumot o'rnida aytib o'tishim kerakki, Kamaru Usman va Gilbert Burnes uzoq vaqtlar davomida Janubiy Floridada bir zalda mashq qilishgan va do'st bo'lishgan. Yarim yengil vazn toifasi sobiq UFC eks-chempioni Jose Aldo Abu Dabidagi UFC 251 da 11 iyun kuni bo'lib o'tadigan Piotr Yanga qarshi titul jangga qanday tayyorgarlik ko'rayotganligini namoyish qilgan. "Biz qattiq ishlashda davom etamiz", deb yozadi Aldo Instagramdagi sahifasida va murabbiy Andrey va jamoadoshi Leo Santos bilan tushgan rasmini joylab. "Oktagonga qaytishimizga 13 kun qoldi. Men yana o'z mamlakatimni, jamoamni va eng avvalo har doim men tomonda bo'ladigan oilamni namoyish etaman. Vazifani qat'iy va fidokorona bajarish uchun jamoaviy ishlar zarur. Faqat oldinga", degan Jose Aldo. Do'stlar, shuning bilan siz uchun tayyorlagan xabar va lavhalarimiz yakuniga yetdi. Ertaga yangi dasturimiz orqali ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.